2 xonali, shundoqqina kirib yashaydigan kvartira so'raganlar uchun zo'r taklif tayyorlab qo'ydim. 50 kvadrat metrdan tashkil topgan ushbu shinamgina xonadonimizda barcha sharoitlari bor. Gaz, svet, suv va kanalizatsiyada muammo yo'q. To'q-konturli kazol o'rnatilgan va barcha xonalarda alohida ataplanish ishlari qilingan. Kirishingiz bilan chap tomonda oshxona, o'ng tomonda sanuzel, to'g'risida esa mehmonxona va yotoqxona joylashgan. Remontlari zo'r holatda turibdi. Barcha texnikalar eng yaxshilari o'rnatilgan jihozlari bilan, sanuzellari esa yangi remontdan chiqarilgan. Ushbu kvartiramiz barcha mebellari bilan sotiladi. Texnikalarni esa egalari olib chiqib ketishadi. Domimiz pishig'ishdan qurilgan 4 qavatli domning 4-qavatida joylashgan. Egalari ushbu xonadonimizni $37,000 ga baholashdi. Narxiga arziydimi yo'qmi? Albatta o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Egalari ushbu narxda albatta kamaytirib beramiz, kelishamiz deyishdi. Shuning uchun ekraningizda turgan nomerlarga bog'lanib turib, egalari bilan ushbu xonadonimizni maslahatlashib, narxini tushirtirib baraka qilishingiz mumkin. Do'stlar, puliga arziydigan joy deb o'ylayman. Manzilimiz Farg'ona shahar Shodiyona mahallasi, arka oldidagi 4 qavatli domning 4-qavatida bo'ldi. Videomizga like bosib qo'yishni unutmang.